Mana shunday sinovli kunlarda oila davrasida roza tutishga tayyorlanib ibodat bilan band bo'layotgan oilalarga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz va nasib qilsa karantindan tez orada o'tib olamiz. Hamma shunday duo qilyapti. O'zbekiston musulmonlari idorasi bergan fatvo haqida gapirmoqchimiz. Koronavirusdan vafot etgan kishi shahid hisoblanadi. Al Azhar xalqaro elektron fatvo markazining ta'kidlashicha, koronavirus sabab vafot etgan kishi shahid maqomida bo'ladi va unga shahidlar ajri beriladi. Dunyo hukmlari borasida unga barcha musulmon mayitlarga tatbiq qilinadigan g'usl, kafanlash, janoza namozi kabi hukmlar joriy qilinadi. Buning dalili payg'ambar alayhissalomning quyidagi hadislarida. Shahidlar 5 ta: taun, ulatdan o'lgan, qorin og'rig'i, ichki kasallik bilan o'lgan, cho'kib o'lgan, tom bosib o'lgan, Alloh yo'lida shahid bo'lgan kishilar. Bu rivoyatda taun, vabodan o'lgan shahiddir deganlar, deyiladi ushbu xabarda. Koronavirusdan o'lganlar ham ulatdan o'lganlar hisoblanadi. Va bugun O'zbekistonda xabaringiz bor, koronavirus sabab vafot etganlar soni 7 nafarga yetgandi. Lekin tuzalayotganlar soni bo'yicha ko'rsatkichlar insonlarni, atrofdagilarni xursand qilmoqda. 23 aprel kuni 111 nafar bemor reabilitatsiyaga jo'natildi. 23 aprel holatiga ko'ra koronavirusdan sog'ayganlar soni 561 nafarga yetdi. Assalomu alaykum Sarvar, Amirxon. Andijon shahridagi viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida shu paytga qadar 20 nafar bemor sog'aygan bo'lsa, endilikda, ya'ni 22 aprelga qadar ularning soni 46 nafarga yetdi. Ya'ni yana 26 nafar koronavirus aniqlangan bemorlar butkul sog'aydi. Sog'ayganlarning barchasi Andijon viloyatidan, bemorlarning 5 nafari erkak, 21 nafari ayol kishidir. Ularning 1 nafari xorijdan kelgan, qolgan 25 nafari mazkur kasallikka chalingan odamlar bilan muloqotda bo'lib yuqtirib olganlar. Ular orasida eng yosh kattasi 59 bo'lsa, eng yosh kichigi esa 21 yoshdadir. 29-chi martdan beri shifoxonadaman. Kasbimni o'zim yaxshi ko'rib, mehr qo'yib bu kasbni tanlagan edim. Kasbimdan o'zi faxrlanaman. Lekin hozirgi kunga kelib, kasbimga bo'lgan faxrim juda ham 2-3 barobar ortib ketdi, chunki bemorlarning quvonchini bemorlarda bizga aytayotgan yaxshi tilaklarini, minnatdorchiliklarini eshitib, kasbimga bo'lgan faxrim juda ham ortib ketdi. Men juda xursandman. Bolalarimiz baxtiga sog' bo'lib, ketishni orzu qiladiman. Xudoim yetkizdi. Prezidentga rahmat. Hukumatimizga, davlatimizga, rahbarlarimizga, barchasiga minnatdorchiligimni bildiraman. Ularning xizmatini a'lo darajada baholadim. Ayniqsa, agar ismi bilan aytadigan bo'lsam, Xo'jayovda infeksionniy bolnitsada ishlaydigan Baxtiyor aka, Dilshod aka, lekin hamshira nimalarni ismini bilmayman. Shularga ming bora haliginaqa o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Undan keyin bu yerdagi barcha haliginaqa shifokorlarga, hamshiralarga, kichik tibbiy xodimlarga hammasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana Paullarga ham rahmat. Qonimiz ochib qo'yishgan yo'q. Ko'pchilik kutyapti. Qizlarim, nevaralarim, hamma kutyapti, xudo xolisi o'g'illari. Koronavirusga chalingan bemorlarga sarflanadigan xarajatlar haqida gapirmoqchimiz. Hozir o'rta ahvoldagi bemorga o'rtacha 32 million so'm ajratiladi, sarflanadi. Og'ir ahvoldagi bemorga esa 64 million so'm mablag' ketyapti o'rtacha. Reabilitatsiyadagilarga va karantindagilarga ham kam mablag' sarflanmayapti. Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov shu haqda gapirdi kuni kecha o'tkazilgan xalqaro press-klubda. Bugungi kunda O'zbekistonda o'rta holatdagi bemorni davolash uchun 32 million so'm mablag' ajratilyapti. Bu o'rtacha 3200 ekvivalent dollarga to'g'ri keladi. Reanimatsiyada yotgan bemorlarga xarajat albatta ko'proq, 64 million so'mni tashkil etyapti. Karantinda joylashgan bizning fuqarolarimiz bor. Ularda 14 kuniga 2.2 million so'm mablag' ajratilyapti. Bugun kungacha 106 milliard so'm mablag' bunga sarf etildi. Va yana bir narsani aytishimiz kerakki, bizning bemorlar davolanib bo'lgandan keyin ular reabilitatsiyaga, ya'ni 14 kunga o'tkazilyapti-da, 2.8 million so'm har 14 kuniga bularga ham sarflanib, bugungi kunda 1.3 milliard so'm mana shu reabilitatsiyaga ham bizda mana shu 400 bemorga sarf etildi. Albatta, xavf-xatarni ko'zda tutgan holda biz dori-darmonlarning zaxirasini
20 ming ta bemorga yetarli qilib qo'yganmiz. Bu virusga qarshi dorilar ham va hozirgi mana Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropada qo'llanib, Rossiyada mana o'tgan haftadan qo'llanishni boshladi. Biz 15 kundan beri qo'llayapmiz. Bu gidroxlorokin dorisi va azitromitsin dorisini ham 20 ming ta bemorimizga yetarli miqdorda tayyorlab qo'ygan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning turmush o'rtog'i Ziroat Mirziyoyeva raisligidagi Zamin fondi muhtoj ayollarga 5 milliard so'm mablag' ajratish bilan o'z faoliyatini boshladi. 5 ming ayolga yordam ko'rsatilgan ushbu mablag'lar hisobidan. Ma'lumotlarga qaraganda Zamin xalqaro fondi uzoq muddatli strategik ahamiyatga ega va barqaror loyihalarga qaratilgan. Xavfsiz va o'z vaqtida berilgan ushbu yordam qiyin kunlarda umidsizlikka tushib qolganlarga umid baxsh etish, mehr va muruvvat oyi bo'lmuş muqaddas Ramazon oyida ularning oilalari va yaqinlariga iliqlik, quvonch va tabassum hadya qilsin deyla, deya izoh berdi fond vasiylik kengashi raisi Ziroat Mirziyoyeva.